Xullas, eng yaqin o'rtog'i shu, ha? Shu bola. Ismingiz nima? Sulton. Sulton, qarang. Eng yaqin o'rtog'i Sulton suvda cho'kyapti-da. Lekin yaxshi ko'rgan qizingiz ham suvda cho'kyapti. Qaysi birini birinchi qutqargan bo'laysiz? Albatta do'stimni qutqaraman. Yaxshi ko'rgan qiz nima bo'ladi? Qiz topiladi, do'st topilmaydi-ku. Qandaysan, Sardor? Nimaga birovni aldaysan? Agar u xotiningiz bo'lsa-chi? Xotin borni o'ylab. Yo'q, xotin bo'lsa o'ylab ko'ramiz. Sizga savol. 10 ming dollar topib olgan bo'lsangiz, ma'mur o'rtog'ingizga qanchasini berasiz? 5000 bunga berardim, 5000 ga maza qilaverardik. Hayotingda ushlab ko'rganmisan? Xo'p, nimalar qilardik? Ana price bormi? Dubayga boramiz, shu bemalol mashinalarda xohlagan narsa. Sizchi? O'zi bitta narsa qilardim-da. Demak, Alplanet sizlar obuna bo'lgansizlarmi yo'qmi? Yo'q, obuna bo'lmagan. Qaranglar, agar Alplanet bog'ni Instagramga hozir obuna bo'lsanglar, mana shu kartamizni beramiz, uni ichida yetarli miqdorda pul mavjud. Mazza qilib attraksionlarda uchib ketasizlar. O'tman do'stlar, ko'rsatib qo'yamiz kameraga. Obuna bo'ldilar, siz ham do'stlar obuna bo'ldilar va kartamizni taqdim etamiz. Marhamat. Aziz do'stlar, Alplanet bog'ning Instagram sahifasiga obuna bo'lib qo'ying, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin.